Narsalarni o'qib yuraman. Ha, tanqidchilar boshqa. Shukurjon, men sizni bilib yuraman. Ha, qanchadan qancha o'rtoqlarimni narsalarini o'qib yuraman. Ha, tanqidchilar boshqa. Shukurjon, men sizni bilmas ekanman, Shaytanat qo'shig'ini yozganingiz deb boshqangizni. Men Shaytanatni yozgan bo'lsam, o'sha qo'shig'imda Shaytanat video filmi haqida soatlab eshittirish bo'lgan. Uyimdagi qarindosh urug'larim bilan tomosha qilib tursam, shu she'rni olib kelganda Tohir Malik, shu she'r meni qo'limga tushganda deb turib, artistlar ham, rejissyorlar ham hammasi gapirgan. Shoir Shukur Qurbon yozgan deb gapirmagan. Necha yillab gapirmagan. Meni to'sib-to'sib o'sdingmi do'stim? Butladingmi kam ko'stingni do'stim? Somon tiqa-tiqa teshdingmi oxir? Nayzalar tesholmagan po'stimni do'stim. Mana qarang, do'stim senin o'sha yerda do'stim ishlardi bo'lmasa, o'sha Shaytanat nima bo'lganda qo'yilganida shuncha yillar, shuncha yil o'lib qoladi go'yo, Shukur Qurbon ko'tarilib ketadi go'yo, Shukur Qurbon yashnab ketadi deb o'chirib qo'yaveradi, o'chirib qo'yaveradi Shukur Qurbonning nomini. Nima zaril? Men tushunmayman shuni. Do'stim, seni nima jin urdi, netding? Bir ajib tuyg'uning boshiga yetding. Oldimga shuncha ko'p pahol soldingki, ichida o'zing ham ko'rinmay ketding. Mana ko'ryapsizmi?